Agar qayta tug'ilish imkoni berilsa, yana O'zbekistonda yashash xohlarmidingiz? Albatta, albatta. Sabab? Bizda nihoyatda mustaqilligimiz bo'lganiga hamma joylar rivojlanishlar nihoyatda avjiga chiqqan. Hamma joylarimiz go'zal, narx-navolarimiz arzon, boshqa davlatlarga qaraganda tinch. Yana nima deyman? Barcha yaxshi narsalar O'zbekistonda mujassam hozirda. Ko'pchilikning fikri hozir boshqacha bo'lyapti. Yo'q, men ketgan bo'lardim yoki boshqa davlatda tug'ilgan bo'lardim degan javob berishyapti. Sizning fikringiz qanaqa bunga? Endi biz O'zbekistonda tug'ildik, bizning fikrimiz bo'yicha O'zbekistonda o'lamiz. Endi Amerikalar bor, gullab yashayotgan joylar, har joyda qilma orzu, har yerda bor, tosh va tarozi degan. O'shani ham inobatga olish kerak. Da, нормально atmosferasiga hisobga olmaganda, da. Qanaqa minuslari bor, qanaqa pluslari bor? Qaysi davlatga ketish xohlagan bo'lardingiz agar? Hozirda Koreyaga. Koreya davlatiga, chunki u yerda havo namligi yaxshi, ancha o'zimizga qaraganda. O'tda qurilishlarni hamma yo'ni me'yori bor-da. Bizda masalan qurilishlar bo'lsa, u yerda polni chang bo'lib yotibdi. Bizda u yoqqa qaraganda bu yoq ancha minuslari ko'proq desa ham bo'ladi. Baribir shu davlatda yashayapmiz, endi bir nima deya olmaymiz ortiqcha. Rahmat.